Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga limonning po'sti, barglari va gullari qanday kasalliklarga davo ekanini aytib o'tamiz. Demak, limonning barglari me'da va ichki a'zolarni kuchli qiladi. Gipertoniyada foydali hisoblanadi. Qand kasalligida davo bo'ladi. Guli. Gulini hidlansa kayfiyatni ko'taradi. Homilador ayollarda toksikozning yengil kechishiga yordam beradi. Limonning qobig'i, ya'ni po'sti. Qobig'ini og'izda tutib turilsa hidni ketkazadi. Kiyimga qo'yilsa kuya tushishidan saqlaydi. Turli konditer pishiriqlar pishirishda ham foydali hisoblanadi. Limon qobig'ini quritib, quruq choy idishi ichiga solinsa, choy damlanganda xushbo'y hid kelib turadi. Limon o'simligining barglari, novdalari meva qobig'idan efir moyi olinib, undan oziq-ovqat, parfyumeriya hamda farmatsevtika sohasida ishlatiladi. Farmatsevtika sohasida limonning efir moyidan ayrim dori-darmonlarning ta'mini yaxshilashda foydalaniladi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.